Assalomu alaykum aziz bizni kuzatib boradigan o'quvchilarimiz va obunachilarimiz. Sizlar bilan yana ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Bugun sizlar bilan ko'rib chiqadigan yangi mavzuimiz predloglar mavzusi. Predloglar judayam kerakli mavzu, ya'ni kerakli qoidalardan bittasi, judayam ko'p ishlatiladi ko'chada. Har ikkita gapning birida biz obязательно predlog qo'yib gapirishimiz kerak bo'ladi. Poyatim bugun siz bilan ko'makchilar mavzusini ko'rib chiqamiz. Hozir sizlarga именно tarjimasini va misollar bilan birga qayerda qo'llanilishini tushuntirib o'taman. Va obязательно sizga misollar beraman. Agarda tayyor bo'lsangiz, unda boshladik. Men atrofni kuzatib, o'zim topganlarni yozishga harakat qildim, ya'ni eng ko'p ishlatiladiganlarni. Agarda sizda qandaydir fikr bo'lsa, takliflar bo'lsa, bemalol yozishingiz mumkin. Qandaydir predlogni eshitgan bo'lsangiz va ma'nosini, tarjimasini tushunmayotgan bo'lsangiz, bemalol yozing, javob beramiz. Keyingi videolarda albatta olib chiqamiz. Demak, boshladik. Birinchi eng ko'p ishlatiladigan, birinchi o'rinda turadigan predlogimiz bu na predlogi. На предлогимиз кайсы ҳолатларда ишлатилади. На предлоги асосан бирор нарсанинг устида ёки бирор жойда, ташқари жойда ишлатилади-да. А ещё бунинг жуда ҳам кўп маънолари бор. Асосан винительный падежда ишлатилади. На что, нимага, например-да ва қаерга деган маънолларда ишлатилади. Вот, мана шуларга қараб биз бемалол ишлатишимиз мумкин. На предлогимиз асосан ташқарида ва устида деган маънода ишлатилади. Va uning boshqa ma'nolari ham bor, ya'ni infinitivni padejda ishlatilganda na kogo, na shto degan savollarga javob beradi. Bu degani nimani, kimni yoki kimga, nimaga holatlarda ham ishlatilishi mumkin. Keling siz bilan misollar yordamida ko'rib chiqamiz. Demak, na predlogimiz na ostanovke ya stoyala почти полчаса, ya'ni qarang, bu yerda men ostanovkada yarim soat turdim, deyarli yarim soat turdim deyilyapti-da. Asosiy e'tiborni biz na ostanovke, ya'ni ostanovkada degan so'zga qaratamiz. Bu yerda na tashqarida, tashqarida turibsiz, shuning uchun ham na predlogini ishlatyapsiz. Вот. Дальше идём. Keyingi ishlatiladigan ikkinchi predlogimiz bu v predlogi. Da, na bilan v har doim birgalikda ishlatiladi, no alohida-alohida ma'nolarda ishlatiladi. V predlogimiz ham naga o'xshaydi ma'nosi jihatdan, no buning qarama qarshisi, ya'ni teskari holatda ishlatilishi. Ichkarida va ichida degan ma'noda ishlatiladi. Буквально в смысле ichkarida va ichida degan ma'noda ishlatiladi. Qanday qilib? Например, я в комнате. Yoki bo'lmasam biz aytishimiz mumkin, вот, смотрите, men sizga misollar keltirib qo'yganman. В комнате стало душно, ya'ni xonada juda ham dim. Смотрите, qayerda xonaning ichida mana bu v predlogimiz именно ichida degan ma'noni bildiryapti. Boshqa joyda ham, hamma joyda v ni qo'lladingizmi? Demak, o'sha ichida, biror joyning ichida, biror narsaning ichida. Agarda majoziy ma'noda qo'llanilsa, demak, birorta bir, например, v aytam deb gapirishimiz mumkin-da. O'sha holatda mana shu muammoning ichida degan ma'nolarda ishlatiladi. Keyingi ishlatadigan predlogimiz, ya'ni keyingi o'rinda turadigan predlogimiz bu u predlogi. U predlogi ikki xil holatda ishlatiladi, shuning uchun ham juda ham ko'p ishlatiladi. Qanday holatda? Insonlarga nisbatan ishlatilganda boshqacha ma'noni bildiradi, joyga nisbatan ishlatilganda boshqacha ma'noni bildiradi. Qanday? Insonlarga nisbatan ishlatilganda dan va da qo'shimchalarini beradi. Agarda joyga nisbatan ishlatilganda yonida, yaqinida, tagida, juda yaqinida degan ma'noda ishlatiladi. Demak, misollarni ko'rib chiqamiz. У меня нет пропуска. Bu yerda смотрите, menda пропуск yo'q. Insonga nisbatan ishlatilyapti, shuning uchun ham bu yerda da qo'shimchasini beryapti. Я тебя жду у твоего подъезда. Men seni podyezding tagida kutib turaman. Qarang, bu yerda именно tagida emas, juda yaqinida degan ma'noda ishlatilyapti. Joy Подъезд бу joy, ya'ni turgan joyimizga nisbatan ishlatilsa, unda u tagida, yonida degan ma'noda ishlatiladi. Dalshi, keyingi ishlatadigan predlogimiz bu po. Po juda ham ko'p ishlatiladi. Nima ma'noda ishlatilishini biz oldingi darslarda ham siz bilan aytib o'tganmiz, no yana bir marta sizga takrorlab o'taman. Po predlogimiz bo'yla, bo'yicha degan ma'noda ishlatiladi. Например, по воскресеньям мы с друзьями собираемся и смотрим футбол. По Москве или по городу или там по поводу работы bu to'g'ridan-to'g'ri ma'noda ishlatilishi. Bularni biz o'tgan darslarda ham siz bilan juda ko'p takrorlab o'tganmiz, shuning uchun bu haqida emas, aynan majoziy ma'noda qo'llanish haqida bugun tushuntirib o'tmoqchiman. По воскресеньям bu yerda именно bo'ylab demayapmiz, bo'yicha ham demayapmiz, именно joy haqida gapirilmayapti. По воскресеньям yakshanba kunlari bu yerda takrorlanish holati va doimiylik holati ishlatilyapti. По воскресеньям har yakshanbada ketma-ketlik holati ishlatilyapti. Mana shu joyda ham biz bemalol po predlogini qo'yib gapirishimiz mumkin. Обязательно po bu dativni predlog, dativni padejniki ekanligini unutmang va undan keyingi keladigan so'zimizga
Am, yam, yoki bo'lmasam, u, yu qo'shimchalarini qo'shib gapiring. Keyingisi k predlogimiz. K ham dativ padejga tegishli predloglardan biri, juda ham ko'p ishlatiladi, juda ham ko'p mavzum kuzataman, da, например, мы пришли к такому выводу. Вот. К такому выводу то же самое. Мы будем сюда мажорзи манода олишки харакет халдам. К яныге никиге диген манона билдирады. Асоси изначально это значение саманашу. Яни бошнагач мано саманашунде. А хозыр бу ерде біз ишлатиятмыз. Мы пришли к такому выводу. Манашунде карорге келдик. Демек, вақтга нисбатан ёки маҷозий маънода қўлланилганда к предлогимиз асосан яқиниге, ёнига деган маънода ишлатилади. Мисол учун, встретимся к 8, соат 8-ларда. Или вот здесь тоже к такому выводу деб гапиряпмиз, яъни ўша ҳолатга яқин келганда биз к-ни ишлатишимиз мумкин бўлади. Хорошо. Дальше. Кейингиси бу под. Под предлогимиз, да? Под предлогами ikki xil padejda ishlatsak bo'ladi. Под предлоги, demak, творительный yoki bo'lmasa винительный padejda ishlatiladi. Творительный padejda ishlatilganda tagida degan ma'noda ishlatiladi. А винительный padejda ishlatilganda nimagadir yaqin holatda ishlatiladi. Misol uchun, kechga yaqin yoki tongga yaqin yoki bo'lmasa biz aytishimiz mumkin yangi yilga yaqin qolganda. Mana shunday nimagadir yaqinlashish holatida ishlatishimiz mumkin. Так, дальше смотрите. Misol keltirganman bu yerga. Я смог заснуть только под утро. Tonga yaqin men uxlab qoldim. Ya'ni va nihoyat tonga yaqin uyquga ketdim. Mana shu holatda vinitsiy padejda ishlatilyapti. Pod utro, ya'ni utro so'zimiz o'zgarmaydi, hech qanday qo'shimcha qo'shilmaydi bu yerda. Agarda творительный padejda ishlatilsa-chi, unda pod stolom bo'lishi mumkin-da, или там pod partay bo'lishi mumkin. Обязательно oxiridagi qo'shimchaga e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Agarda ом, ем, ёки, о, е, қўшимчалар билан келадиган бўлса, демак, бу творительный падежда. Агарда мужской родда ҳеч қандай қўшимча қўшилмай, женский родда у, ю қўшимчаси қўшилса, демак, бу винительный падеж. Бу жуда ҳам осон. Мана шу нарсага эътибор қаратсангиз, жуда ҳам тез топиб оласиз. Дальше идём. Кейинги ишлатадиганимиз до. Жуда ҳам кўп ишлатилади бу до предлоги ҳам. Бу нима маънода ишлатилади? Завершение. Окончание, яъни бронта тугалланиш, охирга етказиш, умуман гача қўшимчасини билдиради. Ҳар доим до қўйилгандан кейин договорить, додумать или дойти, охиргача етиб бориш, фикрни охиргача ўйлаш ёки охиргача гапириш, яъни якунланиш ҳолатини билдиради бу до предлоги. Қандай ишлатишимиз мумкин бу предлогни? До дома осталось недалеко. Вот. Я делала уроки до утра. Смотрите. Uygeçe onca uzak kalmadı. Yani da doğma uygeyi de barışım geçe. Yani yulim tügeşi geçe. Koreyapsın bu yerde tügellanış halatını bildir yaptı. Vat ikinci gapımızda ise da oturamayın irtalap geçe ders tayarladım. Koreyapsın yani kun tügeşi geçe. Yani ton yat gün geçe siz uyge vazife bacardiyiz. Mana şu halatta da ahir geçe geçe diye manonu bildiradım. Kengi kurulaydıgen predlogumuz ise oy s из juda ham ko'p qo'llaniladi. Da, вот bu predloglarimiz qanday holatlarda qo'llaniladi? S predlogi va is predlogi ikkalasining ma'nosi bir xil, ya'ni dan degan ma'noda ishlatiladi. Nima farqi nimada? V bilan nani qo'llashni bilsangiz, bu sizga juda ham oson. S ochiq joydan qaytish holatida, is esa yopiq joydan qaytish holatida, ya'ni ochiq joydan chiqish bo'lishi mumkin. Qaytish bo'lishi mumkin. Nu, asosiy ma'no ochiq joydan yoki tashqaridan. Mana shu holatlarda именно sini qo'yib gapirasiz. A izni esa yopiq joydan chiqish holati yoki yopiq joydan qaytish holatida ishlatishimiz mumkin. Demak, misollar bilan ko'rib chiqamiz. Когда я вышел с почты, столкнулся с ним. Bu yerda men bitta gapda ikkita sini qatnashtirishga harakat qildim va ikki xil ma'noda. Qarang, birinchisida ishlatilyapti. Я вышел с почты. Ikkinchi gapda я встретился с ним. Вот ikkita s ikki xil ma'noda ishlatilyapti. Farqi nimada? Biz o'tgan darsda ham именно mana shu joyga to'xtalib o'tgan edik va savolga javob berib sizga ta'kidlab o'tgan edim. Ну, hozir qisqagina aytib o'tmoqchiman. Demak, s bilan yoki s dan qo'shimchasida qo'llaniladi. Dan qo'shimchasida qo'llanilganda sdan keyingi keladigan so'zimiz oxiriga mushkoy rotda aya, jenskiy rotda uyi qo'shimchasi qo'shiladi. Bilan demoqchi bo'lsangiz, so'z, ya'ni sdan keyingi kelayotgan so'zga mushkoy rotda om yem, jenskiy rotda o ye qo'shib gapirasiz. Вот и всё, mana shu farqqa e'tibor qaratishingiz kerak. Дальше. Keyingi gapimiz. Из офиса вышел очень поздно. Сегодня было много работы.
Смотрите, из офиса, офистан, жудеям кетчихтым, офис ёпық жой, именно біз жой хақыда гапырятмыз, агерді с работы бугенда, онда біз сыны көп гапырардык. Хорошо, дальше, следующий, жудеям көп шилатылерген сөзлерден, яни предлоглардан биттасы, бу для. Для, хама жойда шилатылады, для нымы учун, учун бу. Яни одди холатта шилатылады, учун. Учунны рус тілді, яни башкача сөзлер білан хам ифодалеса болады, например, ради, из-за. Чтобы. Мана бы сөзлер хам өзбек тілді үчін деп тәржима кілінады. Но, оны умуман башқа-башқа маналарда, башқа-башқа жойларда ішлетілі. Хар барына өзін ішлетілідіген жой бар. Бұ қақыда кенгі дәрсізді сізге түшінтір бұтама. Бүгін есі сіз білан үчін, яни діля көрмішіде, қанды ішлетілішіні көріп чығамыз. Демек, діля асосан одди холатларда ішлетілады. Одди, жүдем одди холатларда. Так, биттім сол келтіраман, ва дальше түшінтіріп отаман. Для подготовки документов требуется время. Буэрда карен, для подготовки документов. Документларны таярлаш үшін вақт керек болады. Одди холат, нымы үшін? Документ таярлаш үшін. Агерді бұрор нәрсеге жертва күсіз, екі бұрор нәрсе үшін нымандыр кетеден харакет күсіз, аны онда башқа сөзлер шылатыларды. Для одди холатты шылатыларды. Яни бұдыганы одди геплерді шылатсейіз болады. Ва ең ақырғы предлогымыз. Через предлогымыз. Через хам жүдейям көп ішілетілейдіген предлоглардан біктасы. Через дан кейін деген манода ішілетілады. Демек, через екі қыл қолатта ішілетілады. Асосан, біріншісі бұр орчайдан екінші жойге күч маносы. Мысал үшін, через нымадандыр, нымандыр ердамыды, қайыргадыр күч бұтасыз. Екінші қолатты бұ вақтке нысбатан ішілетілгенді. Қанды? Екі күндан кейін, бір соғаттан кейін, үш күндан, хафта күллері, یوکی او یوکی ساعت حق دگه پریود گرمز ده شلطلا دیمه که کل منو ده شلطلا کن چیرز و دیس او منی یس پردلاجینی تاک встретимся возле метро через 2 часа بویرده смотрите وقت گه کولانه لیپته 2 ساعت تنکین بس метро یونو ده اوچرشمز بویرده وقتی نسبتا شلطلا لیپته سیز کن دوشنده باشقه یعنی بر جایده اکنچ جایی کوچش خالت دهیم شلطیز بولاده اولیه من که سیزگه چون ارلی بولده Вот көріп тұрганыңызды, бүгін сіз білен асоси 10-та ең көпшілетіледіген предлогларыны көріп чықтық. Әгер дияна қандайдыр предлоглар қоп кеткен бұса, обязательно езейін, біз кейінге видеоларды албатты олып чықамыз ва кейінгі рух чүнтүрішке қаракет қылама. Албатты мысоллар білен. Бүгінші шу еді, сіз білен кейінгі дәрсілерді көрішкенше, қайыр.